Men aytdim demangu, lekin to'yga kreditga olib qilishdi. Yo'q, e. Ko'pik qarab oyog'i uzatmadim. Mana qarang, yag'irligini yozib qo'yganmi? Tavba qildim. Yanga, ha, rahmat. Kunduz yil bilmasmi? Nimaga? Qarang, qo'yib bersa bizni ham yutib yuboradi-ku. Uyalib ketyapman o'zim ham. E, sal bu joyga chiqqanda aytib chiqing bunday. Atrofni bo'lsin, e. Dasmonga semchika ham qo'yardim, astag'firulloh. U ey, ko'zimga issiq ko'rinyapti. Kim bo'ladi? Qizlari bo'laman. Qizlari? Ey, chimtikalang shirinagina. Bu kelinga. Qani olinglar, osh bo'lsin. Voy, osham zo'r bo'lsa, opam oboraveradi. Olinglar, xudolar, olinglar. Olyapmiz. Olinglar, xudolar. Allohu akbar. Ertaga yoppasiga bizga chaqirdik. O'taverasizlar, ketdik yanga. Kelin, oshqozoningiz bezovta qilmayaptimi? Nimaga, nima bo'ldi? E, nomuslarga o'ldirdingiz-u. 3 kunlik kelinim shunaqa bo'ladimi? Tavba qildim, mehmonga borib tiqqaningiz tiqqan. Ertaga ammangizga mana shu hunaringizni qilsangiz, javobingizni beraman. Ho'p. Javobni er bermaydimi? Yoppasiga xush kelibsizlar, hurmatli